Assalomu alaykum, mehr qullar, kanalning aziz muxlislari. Yana sizlar bilan kanalimiz orqali uchrashib turganimdan juda ham xursandman. Doimo sog'-salomat bo'linglar. Xonadonlaringda faqat yaxshilik kunlar bo'lsin. Avvalgi darsimizda sizlar bilan birgalikda sumkamizni to'qib olgan edik. Past qismlari, ichlari. Bugun sizlar bilan birgalikda endi bog'ini qanday qilib yasashni hamda tikib qo'yishni hamda zamogini qanday tikishni ko'rib chiqamiz. Bog'ini qilishlik uchun ana bunday to'rtta mana bunday ko'rinishga ega munchoqlarni to'g'rilab olamiz, o'tkazib olamiz. Hozir uchtasini qilib oldim, men to'rtinchisini sizlar bilan birga qilamiz. Mana bu joydan mana shu joygacha o'lchab olaman. Sal uzunroq oldim, yana qisqa bo'lib qolmasligi uchun o'lchab oldim. 10 dona olib oldim. Buni ikkiga buklaganimizda 5 pardan 10 dona bo'ladi, 10 dona 20 ta bo'ladi. Mana shunday taxlab olamiz. Halqamizga buni o'tkazib olamiz. O'rtasini topib o'tkazib olamiz. Endi ana bunday uzun munchog'imizni bundan o'tkazib olamiz ipimizdan. O'tkazib oldik. Yaxshilab tortib olamiz. Endi ikkiga bo'lib olamiz buni. Biz ikki qismida shu ikkiga bo'lib olib kichkina mana bunday munchoqlardan ikkita u tomoniga, ikkita bu tomoniga o'tkazib olamiz. Buni ichidan kurchugimizni o'tkazib, iplarimizni buni ichidan tortib olamiz. Bitta, yana bitta o'tkazib olamiz. Endi bu tomoniga ham yana ikkita o'tkazib olamiz. İkiye bölüp ikiden ötküzü aldım. Anam diye buldu. Bana. Şimdi yine ana bu uzunluğundan yine bitti. Ötküzü alalımız. Hemen beraber tart. Endi mana bu uchiga yana ikkita mana bu kichkinasidan ikkita o'tkazib olamiz. Bitta o'tkazib oldim. Bunday munchoqlar magazinlarda bor. Faqat ikki xili bor ekan. Yana avvalgi sumkalarimga ham kichkinachasi ham bor edi, uni ham o'tkazgan edim.
hozir uni topolmadim magazindan. Mana shu holatda bo'ldi. Endi mana bu bog'lag'ichini to'qib qo'yamiz. Uning uchun ipimizni olib, kuruchogimizga ipimizni mustahkamlab olamiz. Havadan 6-da zanjir to'qib olamiz. 1 2 3 4 5 6. Yo, birinchisiga emas, keyingisiga qaytib, nakitsi ustuncha to'qiymiz. Bitta. Yonidagiga 2-ta. Yana yonidagiga 3-uncisini. Yonidagi zanjirga 4-uncisini. Oxirgisiga 5-uncisini to'qib olamiz. Havodan zanjir olamiz. To'qimamizni aylantirib, eng birinchisiga bitta to'qib olamiz. Ikkinchisiga ikkinchisini. 3-ta, 4-ta, mana bu oxirida ham bitta bor, mana shu joyga ham bitta to'qiymiz, 5-ta bo'ladi. Har doim 5-ta nakitsiz ustuncha to'qiladi. Havodan zanjir olamiz, to'qimamizni aylantirib, mana bu to'qiganimizni yonidagiga bitta, ikkinchi, 3-ta, 4-ta, mana 5-ta. Havodan zanjir olamiz, to'qimamizni aylantiramiz. To'qiganimizni mana bu yonidagi tagidagiga to'qiymiz. Bitta, 2-ta, 3-ta, 4-ta, 5-ta. Havodan zanjir aylantiramiz. Yana bu tomoniga ham 5-ta nakitsa ustuncha. Mana shu holatda 6-ta ana bunday to'qimalardan hozir mana 2-ta bo'ldi. 6-ta to'qib olaman. Mana to'qib oldim. Endi buni mana bu halqamiz ichiga kirgizib yana tomonga qarab ikkalasini qo'shib to'qib boraman. Halqani kirgizib oldik. Nakitsiz ustunchalar bilan to'qib boramiz. İpimiz üçünü tüküp koyamız. Mana bu tomonlarini, mana bu bog'ini tikib oldim. Mana bu tepasini ham to'qib oldim. Endi bu tomonini sizlarga ko'rsatdim. Mana bittasini tikib oldim. Mana bu joydan sanaganimizni 1 2 3 3-uncisiga tikib oldim. Endi bunisini ham bu tomoniga tikib olamiz. Bir, ikki, uch, mana bu uchinchisiga qo'yib turib. Ignamizni mana bu halqamizni ichidan o'tkazib olamiz. Ipimizni uchi ichkarida qolishligi uchun. Endi bu tomoni bilan bu tomonini mustahkamlab tikib olaman. Bu tomonga o'tkazamiz.
bu tomonini ham mustahkamlab olamiz. To'g'rilab oldik. Teng qilib buning endi uchini o'rtasidan bog'lab qo'yaman. Qolgan joyini aylantirib olamiz. Bu tomonini ham aylantirib mana bu joydan baylab qolganini mana bu uchini ham bog'lab turamiz. Keyin o'sha mustahkamlaganda bularni ichkariga kirgizib boramiz. Hozir endi ana bunday to'qimani to'qib olaman. Buning uchun kuruchogimizga mana bu jigarrang ipdan 50 ta olaman. Bir, ikki, 3, 4, 50 dona zanjir olamiz. Mana 50 ta to'qidim. Yana bitta havodan zanjir olib, yonidagi zanjirga nakitsiz ustuncha to'qiymiz. Keyingi zanjirga ham nakitsiz ustuncha. Har bitta zanjirimizga bittadan nakitsiz ustunchani to'qib, oxirigacha boramiz. Uzun mana shunday uzun tasma to'qiymiz. Bir 6 qatar to'qib olamiz. Mana oxiriga to'qib keldim. Havodan zanjir olib, to'qimamizni aylantirib, yana har bitta zanjirimizga bittadan nakitsiz ustunchani to'qib olamiz. Mana shu holatda uzun tesma to'qiladi. Bu tesmamizni 50ligi ana bu ipimizni o'rab turishi kerak. Mana bunday tesmani qo'yganimizda ipni o'rab, mana bunday dumala holatda bo'lishi kerak, keyin tikib qo'yamiz. Bundan hozir taxminiy 6 qator to'qib olaman. Hozir mana 2-chi qatorimiz ketyapti. Yana 4 qator yoki 5 qator to'qib olamiz. Mana 6 qator emas, 7 qator to'qib oldim. Chunki mana bu ipni bu o'rash kerak. Hozir endi igna bilan buni tikib olamiz. Ignaga jigar ip, rang ipimizni o'tkazib oldik. Uchini tugib mana buni uchidan mana bu yerda ham tugib olganmiz. Tugun qilib mana shu yerga o'rab turib mana bu tugunni ichidan ignamizni o'tkazib birinchi bo'lib mana shu joyga mustahkamlab olamiz. Shu tugunimizga mustahkamlab olamiz aylantirib. Keyin bu tomonga qarab
Gidəmiz. Hər bittə zəncirə bittədən ilir. Dikə bələ. Mənə bir iplərməsin üçünü içgəri gən. Bu ipi yaşırıb. Mənə şıxal etdə. Mənə şıxal etdə. Mənə bir üçü geçə. Mənə bir üçü geçə. Tikib ki, valəmiz. Mənə damanə geçə tikib gelir. Mənə bu... Tüğünçəyə müstəkəmlə dikib qoydum. Mənə bağları buldu. Mənə şu xalətdə buldu. Bugün dərsimizdir. Mənə şu cəyədə tüqətəmiz. Çünki videom çözülüb gediyəbdi. Şunun üçün kelgüsü dərsdə zamoqını qədəşdi. Həm də bir mənə bu cəyə bir çıraylik, yürəkçəlik gülünü, toqılışını Көріп чықамыз. Сау болейлер, саламат болейлер. Әгер еққан болса, сілер хан, мән білен бірге-мәбірге тұқып, көрейлер. Бұл жүді хам чедамлик, хам чырайлик, сумке. Келгісі дәрсі кетчі қайыр.